بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إركن راق موجودة كوشة دمان ولنجم كيلد جانلي إفركليش ضرورتنا وزم sezdim va shu jonli efir qilishlikka harakat qilyapman. Meni jonli efir qilishligim ba'zi guruhlarda allaqachon espiri mavzusi bo'ldi, o'sha anekdot qilishyapti. Jonli efir deb maymunga o'xshab kulishyapti, ya'ni Sardor Salimlarga o'xshaganlar. Mavzu ikkita mavzu to'g'risida gapirmoqchiman. Birinchi mavzu trollar hujumi mavzusi. Trollar hujumi mavzusi haqida bir ogohlantirish va bildirish aytib qo'ymoqchiman. Sababi 3-4 kunlar ichida turli xil troll profillardan meni sahifalarimga haqoratomiz gaplar kelyapti. Yozishyapti. O'ta haqoratli, ya'ni madaniy saviyadan ancha past o'rinda yozishyapti va ular tuhmat bo'xtonlar bilan yozishyapti. Bu profillar orqasida taxmin qilyapman, yozuvlaridan, chizuvlaridan asosan 80% dahriylar turgani aniq va bu ishlarni qilayotganlar otarchilar ham bu guruhning ichida bo'lishi mumkin. Emishki, men qaysidir araq zavodida ishlaydigan qaysidir alkashdan $1000 pul olgan emishman, mayda olib yanvarda beraman degan emishman. Tuhmat bo'xton safsata, men araq zavodida ishlaydigan odamlar, ya'ni bilan oldi berdi qilmayman. Yana kimlarnidir profilda yozishibdi. Menda hozir bu profillar bormi yo'qmi, menga tashashdi. Bo'lsa aytamiz. Uni bildirish ma'nosida aytib qo'ymoqchiman. Ha, buni menda yozishibdi. Nuriddin Ahmedov degan profildan yozyapti. Abror Muxtor Ali boy ayollarni puli uchun o'rab, chunki qarzlari sochidan ko'p, ularga jannatni va'da qilib yuradigan falon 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 deb haqorat qilyapti. Troll profil Nuriddin Ahmedov degan. Dahriylar bo'lishi mumkin. Yana bittasi Abdurauf Burhan degan. U ham meni opamni sevib qoldim deb, Makkaga olib boraman deb, uylanaman degan, yig'lagan, undoq-mundoq tashab ketgan deyapti. To'g'ri gap, bo'xton gap. Men unaqa kimnidir uylanaman deb tashab ketadigan saviyadagi odam emasman. Bir ishga kirishaman desam, jiddiy kirishaman. Uylanaman desam, tegaman degan bo'lsa, uylanganman. Bugungi kungacha hayotim ochiq-oydin, hamma biladi buni. Va bu yerda sanayapti, kimlardandir qarzmishman men hozir. Diyor Mahkamdan $40,000 qarzi bor deyapti. Yolg'on, $40,000 qarzim yo'q Diyor Mahkamdan. Buni men u meni hayotimga kirgan bir jirkanch nusxa tarqatgan gap, o'shani gapiga ishonib tarqatib yurishibdi. U o'zini buzuq odam ekanligini rasman isbotladi. Uning buzuq ekanligi o'sha bolani boshqa odamning nomiga olganligi bilan isbotlandi. Bolani boshqa odamning nomiga o'sha o'ynashi, men ushlab olgan odamning nomiga oldi. O'sha buzuqni gapi. Men Diyor bilan yaxshiligim, Xayrulla Hamidov bilan yaxshiligim, boshqa odamlar bilan salomaligimni hayotida ko'rib yurganligi uchun mavzuga ularni tortib provokatsiyani ko'targisi keldi. Qiziqqanlarga yana adres beray, borib so'rashsin adresdan. Mani gapimga ishonish hech kimga majburiy emas. Shahristansiga borasiz, Shahristansiga borganingizda chapga burilasiz. O'sha yerda o'ng qo'lda nos sotadigan bitta xotin bor, shuni xolasi. Sal pastroqqa borsangiz, mahalla raisi bor. O'sha joydan, mahalladan har qanaqa odamdan so'rang, bularning oilaviy tuzumlarini aytib berishadi. Yolg'onchilar, bo'xtonchilar, shantajchilar. Nechta odamni, 10-ga 15ga yaqin odamni shantaj qilishganlari isboti bor. Mandan oldin, ya'ni alhamdulillahi robbil alamin, bunday axlatdan qutuldim men.
o'ylagan edim, yaxshi bo'ladi deb bir reja qilgan edim. Bir rejamiz bo'lmadi, yaxshilikni xohladik, ilindik, yaxshilikka ko'nmadi, yo'lda davom etdi. O'shaning gaplari. Bu bir, ikkinchisi yana nima deyapti bu yerda? Chorsulik Bahodir Rustamovdan 10 ming dollar olib, haligacha bergani yo'q. Kim u Chorsulik Bahodir Rustamov? Nodira Ahrorova degan saloni bor ayoldan 3 ming dollar olganimishman, haligacha berganim yo'q ekan. Xo'p, yana kim? Aptekalari bor Shahnozadan 5 ming dollar olganimishman. Kim bular? Qiziq. Ya'ni yo'q shaxslar. Bo'lsa ham kimdir bu troll hujumlarni qilishyapti. Menga qilishlarining sababi turli xil sabablari bo'lishi mumkin. Ko'proq shu dahriylarning madaniy suhbat maydonlarida o'zlarining bozorlari o'tmay qolganligiga sabab deb bilyapman, shuni qilishyapti. Xo'p, shuni ogohlantirib qo'yay dedim. Tuhmat bo'xtonlar mening sahifamga yozishyapti bular, o'chirib bloklab, o'chirib bloklayapman. Birinchi mavzu shu, ogohlantirish ma'nosida. Niyati, maqsadi, maslagi noto'g'ri odamlar tuhmat uyushtirishyapti, ya'ni. Ikkinchi mavzu. Bugun Sardor Salim bilan Xurshid Yo'ldoshev o'zlaricha mantiq fanidan dars o'tishdi. Qo'shtirnoq ichidagi mantiq fanidan dars o'tishib, qanday kitob o'qish kerak, nima qilish kerak to'g'risida. O'ta madaniy suratda savollarni berdim, savollarga javob berishmadi, balki meni savollarimni sabotaj qildi Sardor. Chunki men ular keltirayotgan mantiqiy asoslarni 8 ga yaqin mantiq turlari bor. Mantiqiy asoslarda buzuq mantiqni o'rtaga qo'yib, mana shu kitoblarni o'qish kerak, mana shular haqiqat deganlar uchun savol berdim. To'xtanglar, mantiq bo'yicha oldin kelishib olaylik. Sizlar buzuq mantiqni o'rtaga qo'yib, shu asos suv haqiqat deyapsizlar, noto'g'ri. Avval kelishib olaylik desam, Sardor noto'g'ri o'qidi savolimni. Sizlar buzuq mantiqda, sizlar buzuq tushunchadagi odamsizlar deyapti dedi. Noto'g'ri. Ilmiy asosda dalil talab qildim. Xo'p. Men keyingi o'rinda, misol uchun deylik, Sardor aytayaptiki, Sardor nima deyapti? Kitob o'qishdan maqsad odam bo'lish deyapti. Va kitoblar deganda ajnabiy tillarni, ajnabiy Goldmanga o'xshagan yoki shu ajnabiy tilda yozgan odamlarning nomini gapirib va ajnabiy uslublarni ko'proq zikr qilib, o'zini imkon qadar mantiq bo'yicha oldinga suryapti. Vaholanki u keltirayotgan odamlarning birortasi avtoritet emas. Buni nimaga aytayapman? Chunki bizni ba'zi savol beruvchi akalarimiz yoki ukalarimiz savol berdi ularga. Aytishdiki, biz Muhammad alayhissalomni o'zimizga avtoritet deb olsak va u kishining aytgan gaplariga ergashadigan bo'lsak, mantiqan asoslimi desa, Xurshid yo'q, asosli emas deyapti. Uni tahlil qilishingizga tanqidiy yondashishingiz kerak deyapti. Xo'p, sizlar keltirayotgan Goldman ham bizga avtoritet emas u. U ham avtoritet emas bizga. Mana mantiqan ular o'zlariga ziddiyat keltirishyapti. Yana nima deyapti? Sardor ikkita jumlani bir-biriga to'g'ri qo'shib gapira olmayapti. Bizga mantiqdan gap-gap o'rgatyapti. Oddiy savol berdim. Oddiy javob olishlikni xohladim. Yo'q, javob yo'q. Ular o'sha ajnabiy tillarni, 3 ta 4 ta lug'atini gapirib, odamlarni xuddi sehrlashga harakat qilishyapti. Xurshid aytdiki, axloqiy normalarga dedi, axloqiy normalarga dedi, qandaydir tug'ilgan joyimizda o'zbek mentalitetida axloqiy normalar oldindan shakllantirilgan, ularga bo'ysunish xato gap dedi. Hammamiz axloqiy normalar borasida o'zimiz shaxsiy tushunchaga bo'lishimiz kerak dedi. Sizning shaxsiy tushunchangizga siz ega bo'lish haqingiz bor, Xurshid Yo'ldoshev, lekin biz u shaxsiy tushunchangizga qadr sifatida qaramaymiz. Chunki dahriylik moddaparastlarning tushunchasi, sizniki emas. Moddaparastlar shu axloqiy normalar odamlarning o'zlari
ehtiyoj yuzasidan shakllantirilgan mavzu deb ta'rif berishgan. Xurshid xuddi shu ta'rifni berdi. Individualizm, kollektivizm haqida gapiryapti. Hop, individual ya individual deymiz. Biz bular ajnabiy tildagi gapni gapirib odamlarning kallasini aylantiryapti. Yakka shaxslar bilan jamoaviy shaxslarning intilishini solishtiryapti bir-biriga. Hop, yakka shaxslar bo'lish kerak deyapti ular. Hop, yakka shaxslar bor. Lekin hamma yakka shaxs bo'la olmaydi. Kollektivizm, jamoat bo'lib yashash bo'lsa, u ham bor. O'sha kollektivni individlar boshqaradi. Ya'ni liderlar boshqaradi. Liderlikka doim ehtiyoj bor. U qabila vaznidagi moddaparastlar siz bizga falsafa ma'nosi o'qitgan narsalar hammasi cho'pchak. Xurshid Yo'ldoshev, xohlagan joyingizda siz bilan Sardor Salimga o'xshagan shu tanishlaringiz bilan borib bu mavzuni gaplashamiz. Umuman oyat, umuman hadis keltirmasdan siz o'qigan mantiq to'g'risida gaplashamiz. Qodir maydon deydi turklarda. Qani? Suhbatlashamizmi? Xo'p, axloqni har kim o'zi to'qib olishligi noto'g'ri. Hamma o'zida qo'ymaydi axloqni. Axloq bizning aqidamizda, e'tiqodimizda naqlga suyanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning olib kelgan yo'llari biz uchun axloq normalari hisoblanadi. Axloq o'zi arabcha so'z. Ta'rif aytayotganda o'zlarining mantiqiy tushunchasini o'rtaga qo'yib olib bizni aldashmasin. Yoki bu mavzuni endi eshitayotgan odamlarni aldashmasin. Xurshid Yo'ldoshev ham aldamasin. Uning gapini ma'qullab, gapini ikkita gapini qo'shib bir-biriga keltira olmayotgan Sardor ham likkillamasin, maymunga o'xshab kulmasin ustimizda. Sizlar maydonda madaniy suhbatga yaramasanglar biz sizlarni hamma gapinglarga xo'p deyishga majbur emasmiz. Axloq arabcha so'z, xuluqni jami o'zi. Xuluq. Arab tilida xuluq bor, xalq bor. Xalqiy tushunchalar insonning tashqi ko'rinishlari. Tashqi ko'rinishimiz xilqat deyiladi u. Xalqiy. Xuluq ichki ruhiy kechinmalarimiz. Xuluq deb arab tilida ichki axloqiy normalarni, ya'ni axloqiy normalarni qabul qila oladigan strukturaga xuluq deyiladi. Xurshid Yo'ldoshev ta'rifini bilmasangiz to'qimang. Xuluq arabcha so'z. Xalq tashqi tuzilishimiz, xuluq ichki tuzilishimiz. Surat, sirat deydi boshqa lug'atlarda. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xuluqni asli shakllanishligining jibillasi inson tug'ilganda bor deganlar. Bu nima degani? Bir insonning jibillasi, o'sha xulqiy asos fundamentlari o'zgarmaydi deganlar. Agar tog' bir joydan ikkinchi joyga ko'chibdi desa, ishoninglar. Jibilla bir joydan ikkinchi joyga o'zgaribdi desa, ishonmanglar deganlar. Bu nima degani? Bir inson tezkor bo'lsa, tezoh bo'lsa, tezligi hech qachon yo'qolmaydi. Musulmon bo'lsa ham tez bo'ladi, dahriy bo'lsa ham o'sha tezligi qoladi, boshqa holatda bo'lsa ham tezligi bo'ladi. Bir odam jahildor bo'lsa, musulmon bo'lsa ham jahildor turaveradi u. Dahriy bo'lsa ham jahildor turaveradi, mushrik bo'lsa ham jahildor turaveradi. Bir odam sokin bo'lsa, har qanaqangi vaziyatda sokinligini yo'qotmaydi. Xo'p, islom nima uchun kerak desa, o'sha sokinlik yoki o'sha jahildorlik yoki o'sha tezovlik vahiyga ergashish bilan baho qiymat kasb etishligi uchun vahiylar kerak bizga. Hazrati Umar iymonga kelmasdan oldin ham Umar edi u. O'sha jahl, o'sha tezlik, o'sha haqiqat parvarlik bor edi, faqat nima haq ekanligini bilmas edi. O'zining tushunchasida nima haq bo'lsa, shunga yordam qilib, nimani botil deb bilsa, unga qarshi chiqardi. Islomga kirgandan keyin Umar o'zgarib qolgani yo'q. O'sha shijoati, o'sha g'ayrati qoldi va endi faqat nohaq ishlargagina, ya'ni vahiy orqali kelgan nizomgagina ko'ra jahl qilardi yoki o'sha nizomga ko'ra sukunat qilardi. O'rni kelganda Hazrat Umar hamma yo'g'ini titratdi. O'rni kelganda bir xotin chiqib xato gapirding desa, xotinning gapiga quloq solib minbardan tushdi. Mana xuluq
insonning ichki strukturasi, o'sha ichki strukturalar, vijdon, ruhoniyatga tegishli narsalar bu iymon asosiga qurilgan narsalar hisoblanadi. Iymonni tan olmagan, har narsa aql bilan topamiz degan odamlar, modda parastlar xuluq haqida, vijdon haqida gapirishligi absurd. Ikkinchi tema bo'yicha tushunchalarni biroz shu yo'sinda berishligini xohladim. Ba'zi narsani yozib oldim hali. Erkinlik muhiti haqida gapirdi Xurshid. Mutlaq safsata. O'zini falsafa mantiq gapiraman deydi. Safsatadan boshqa narsa emas. Isbotlab beraman safsata gapirayotganligini. Keyin shu o'rinda Sardor yana bir ikki kamazcha qovun tushirdi. Jizzaxni qovunidan og'ir qovun ekan, tellab ketdi tushirguncha. Nima dedi? Bular qiziq, o'zlari dini diyonat haqida bilimlari yo'q bo'la turib dinga aralashishadi. Har narsaga dinga aralashib, dinga toshotkish keladi. Mantiqni bilmagan odamlar mantiqdan gapirsa xafa bo'lib qolishadi keyin. Ha, sizlar dinni bilmaysizlar, u dindan qo'shmanglar, mantiqilarda yuraveringlar, qo'shtirnoq ichidagi. Nima emish? Amr ma'rifdan nahi munkar ko'proqmish. Nimaga Goldman shunaqa deganimish? Goldmandan oldin aytgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ochiq oydin hadislari bor. Munkar ishlardan mutlaq to'xtanglar, yaxshi ishlarni qo'ldan kelgancha qilinglar deganlar. Harom ishlardan mutlaq to'xtashimiz kerak, yaxshi savob ishlarni qo'ldan kelgancha qilishimiz kerak. Bundan nima kelib chiqadi? Harom ishlar kamligi kelib chiqadi. Savob ishlarning oxiri yo'qligi kelib chiqadi. Savob ishlarni qo'ldan kelgancha ro'baro'yingizga chiqqanda g'animat bilib qilish kelib chiqadi. Chunki savob ishlarga ulgurmay qolishingiz mumkin. Bugun bor, ertaga bunisiga emas, boshqasiga ro'baro' bo'lishingiz mumkin. Uni qila olmay qolishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha qilib qolish kerak uni. Lekin munkar ishlar, Allohga shirk keltirish, odam o'ldirish, zino qilish, bularning hammasiga vahiyga ergashib to'xtashimiz kerak biz. Xurshidga savol. Zinoning axloqsizlik ekanligiga qanday norma keltira oladi? Zino axloqsizlik ekanligiga nima normativ bor? Shaxsiy tushunchalar bilan yuradigan bo'lsak, axloqni shaxsiy norma mezon qilib qo'yadigan bo'lsak, bizga keltirishsin, qanday qilib zinoni biz axloqsizlik deb o'rtaga qo'ya olamiz? Xurshidga o'xshaganlarning tushunchasi bo'yicha zinoni axloqsizlik deyishlik uchun zinoning zararlarini jamiyat uchun, shaxsiyat fiziologik tomondan, biologik tomondan va jamiyatning jipsliligi tomonidan zararlarini ko'z o'ngimizga keltirgandan keyin uni solishtirib ko'rib, bu zarar deya olishimiz kerak, aqliga suyansak. Va uning zararlari 20-asr, 19-asrlarda kashf bo'ldi. Zinoning orqasidan spid degan kasalliklar ro'baroga chiqdi. Bedavo kasalliklar. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo nima dedi? Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila dedi. Zinoga yaqinlashmanglar. Chunki u fohisha ish va o'ta jirkanch yo'l dedi. U oyat bizga naql sifatida keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zino qilib yurgan odamlarga mana oyat keldi, to'xtanglar demadilar. Yangi tug'ilgan, balog'atga yetgan, iymon keltirgan hamma musulmonga qiyomatga qadar bu taklifni aytdilar. Oyat hadis bilan. Uni isbotini kutib o'tirmasdan men musulmonmanmi, zinodan to'xtayman. Aqliga ergashaman deb bu sohada aynan Xurshid borib spit bo'lib qolishi mumkin, Xurshidning tushunchasidagi odamlar. Chunki isbotlab keyin unga ergashish kerak ularning tushunchasi bo'yicha. Biz nima qilamiz? Iymonga ergashganligimiz uchun biz o'zimiz uchun haqiqiy avtoritet sifatida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ko'rganligimiz uchun u zotning aytganlariga shunday iymon keltiramiz. Sahihmi? Sahih. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarimi? Ha, bo'ldi, ergashamiz. Natijasini, hikmatini qidirib o'tirmaymiz. Hikmatini hayotimizda yashaymiz.
yaxshi bitta studiya qilib, bularni hammasini chaqirish kerak. Konstruktiv bahsga o'zlarini loyiq odamlar deb ko'rishyapti. Savollarga javob bera olmaganlari uchun tezda o'chirib qochishdi hali. Jiddiy savollar kelganligi uchun. Jonli efir qilamiz qani? Muloqot qilamiz. Xurshidni chaqiringlar, Sardorni chaqiringlar. Oldimizda kitob bo'lmaydi, o'tirib olib bitta mavzuni oldimizga qo'yamiz. Qani islom naqlli aqlidan, bularning aqlidan ustun ekanligini isbotlab bera olmasak, bu shaxsiy o'zimizni obro'yimiz uchun qilinayotgan narsa emas. Men masalan Alloh subhanahu taolodan shuni so'rayman. Doim fasohat bergin, doim ilmda peshqadamlik bergin, har doim ilmda shunaqa fazilat bergin deyman. O'zim uchun emas, islomning tobiylari, iymonning ilmiy asoslari boshqa har qanday nazariyalardan ustun ekanligini isbotlash uchun bu qurollarni Allohdan so'rayman. Shu kunga qadar alhamdulillahi robbil alamin bu qurollar bilan Haq taolo bizni qurollantiryapti. Ilmiy maydonda. Qani bormi? Hodir maydon. Xurshid albatta bo'lsin shu suhbatda. Mavzuni tanlasin, aql naql masalasini ham gaplashaveramiz. Mantiq ular o'qigan fan bo'yicha gaplashamiz. Sardor Salim bo'lsin. Sardor Salim o'zining mavqifini hali to'g'ri belgilab ola olmaganligini isbotlaymiz. O'rni kelganda. Xo'p. Demak, Sardor Salim noto'g'ri gapiryapti. U Goldman aytmagan bu gapni. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar. Munkar muqaddam turadi. Chunki zararlarni daf qilmaguncha foydalar kelmaydi degan qoida bor. Nima uchun mana Qur'oni Karimda nima uchun a'udhu billahi minash shaytonir rojimni birinchi aytamiz. Keyin bismillahir rohmanir rohim deymiz. Oddiy bitta qoida shu. Nimaga? Chunki oldin shaytonning zararidan himoyalanib, keyin bismillahda foydaga kirishimiz kerak. Agar zarardan himoyalanmasak, foydaga erisha olmaymiz. Erishgan foydamiz ham zarari ketib qolishi mumkin. Bu umumiy qoida islomning 1400 yillik qoidasi. Bizga qattagi Goldman, qattagi Nietzsche'ni gaplarini tiqishtirmang. Sizlar aytayotgan odamlar ham biz uchun avtoritet emas. O'sha falsafalar, o'sha mantiqlar asosida jamiyatlarga erkak bilan erkakning nikohiga rozilik kirib keldi. O'sha shu sardorlar aytayotgan falsafachilarning falsafasi orqali kirib keldi. Jiddiy bo'lganlik uchun bularga qarshi chiqyapmiz. Sardor ustundan kulyapti hali. Ba'zilariga o'xshab biz live qilib, tezda live qila olmaymiz-da deb maymunga o'xshab qiliq qilyapti. Madaniy saviyada tur Sardor. Madaniy saviyada tur. Savolga javob bera olmading. Oddiy madaniy savol berdim. Savolni buzib o'qiding. Javob bera olmading. Yana men ustimdan kulyapsan. Ko'rishi o'sha roligingni ko'r, maymunga o'xshab qoldi bu yerdan ko'rinishing. Baran topib olgan maymun shunaqa qimillaydi, ikkita qo'lini pastga aylantirib. Mantiq falsafa bo'yicha 2 soat gaplashmaysanlarmi? Nima qilasan dinga til uzatib? Bilmaysan-ki dinni. Gaplaringdan bilinib turibdi, dinning D harfini bilmaysizlar. Sizlarga din haqida o'sha chetdagi odamlar o'rgatgan narsagina bor kallaylarda. Xurshid allaqachon kechib bo'lgan dindan. Xullas, shu mavzuda savollar bo'lsa, marhamat. Umumiy suhbatda gaplashamiz inshaalloh. Faqat hozir bir uchrashuvim bor meni. Telefon nechchi bo'ldi soat? Undan o'tib qopti. Salom bergan birodarlarga va alaykum assalom rahmatulloh. Abdulloh aka juda mayda gap odam ekansiz deyaptilar. Ha, juda mayda gapmiz.
shariatimizning gaplarini himoya qilish, agar mayda gap bo'lsa, eng mayda gap odam bizmi? Mashalloh. Xullas, o'sha shariatni himoya qilish, agar mayda gapli bo'lsa, eng katta mayda gap bizmiz. Tan olamiz shu mayda gapligimiz uchun faxrlanamiz hatto. Mirziyoyev Ahmad degan birodarimiz, dahriylar o'z onasi bilan zino qilsa ham joiz bo'lsa kerak. Mana Yevropada ko'ryapmiz, maymun itga turmushga turmush qurayotganlarni debdilar. Biroz qo'porroq o'xshatish, lekin ularning sahifalarida ochiq-oydin yozganlari bor. Hozir ham screenshotlari bo'lsa kerak birodar yaqin bolalarimizda. Vallohu a'lam, Abdulla Karimov bilan bo'lgan yozishmalarda aytgan edi. Moral tushunchalar odamlarning kelishuviga asoslanadi. Agar men deganida o'z onam bilan shu er-xotinlik munosabatlariga kirishsan, o'zaro rozilik asosida bo'ladigan bo'lsa, buni men yomon demayman degan. Bu gaplarni gapiradi bularda, shu moral tushunchaning oqibatlari shu. Shu og'ir oqibatlarning misoli shu Xurshid moral tushunchalaridagi qo'yayotgan mezon bilan kelib chiqadi. Shuning uchun bunga biz darrov yoshlarimizni, ularning gapini eshitib gapirayotgan odamlarni ogohlantirishimiz kerak. Shuning uchun oqibati yaxshi emas uni. Savol mavzuga aloqador bo'lsa, yaxshi bo'lardi, chunki hozir tezda chiqamiz. Nurbek Hayitova keldilar, yana laqab deyaptilar. Laqab. Xurshid aytgan savol sizga ham, Nurbek Hayitova. Siz o'zingizning nomingizga laqab qo'yib olgansiz. Qaysi mezon bilan bo'yicha laqab deyapsiz? Sizni ham otingiz Nurbek emas-ku, Sultonali? Biz ham buni laqab deymiz. Siz o'zingizga o'zingiz laqab qo'yib olsangiz bo'laveradi-da, biz ba'zi odamlarning qilgan fe'liga ko'ra laqab aytsak xato bo'ladimi? Absurd. Nurbek emas, Komiljon Abdulloh. Bu bolani oti Sultonali. Familiyasi Hayitova bo'lish ehtimoli ko'proq. Nurbek Hayitova Qo'shtirnoychi Sultonali, siz mantiq asosida savol bering. Bir paytlar juda yomon yigit degan profilda yurardingiz. U paytlarda juda yomon tupishga kirganingiz uchun nomingizni o'zgartirgansiz, bilamiz. Shuning uchun mantiqiy asoslarda suhbatlashaylik, madaniy suratda. Siz bilan shu Toshkentda ko'rishib, yuzma-yuz gaplashishni bir orzu qildim, qochib ketib qoldingiz Yevropaga qarab. Xurshidga ayting, Sardorga ayting, kelishsin, suhbatlashaylik. 1 kilo osh mendan mana masalan. Oshxona uzda 1 kilo osh qilamiz, Devziraga Anjoncha. Oshimiz juda ajoyib. Osh ustida gaplashamiz. Jonli efir qilamiz, osh yeyotganda emas, suhbat mobaynida.
Oyatullah Rasuljon o'g'li degan birodarimiz, domla ularga nisbatan asosiy qalqon sifatida nimani taklif qilasiz debdilar. Asosiy qalqon sifatida ularga nisbatan ilm olishimiz kerak. Ilmni eng joy-joyigacha kitob o'qib olishimiz kerak, ustozlarga ergashib olishimiz kerak. Avvalo aqidamizni shakllantirishimiz kerak. Falsafiy mantiqiy asoslarda ular taklif qilayotgan kitoblarni birortasini o'qimang. Hammasining ichida zahar bor. Bizning falsafiy mantiqiy asoslarda kitoblarimiz yetarli. Xususan Imom G'azoliyni o'qish kerak mantiq asosida. Imom G'azoliyni o'qish kerak. Undan oldin Imom Abu Hanifaning Fiqhul Akbar kitobi ham kalom ahllarining hujumiga qarshi yozilgan. Uni sharhi bor Ali al-Qoriyni. Bizda tarjimasi yo'q, lekin o'qish kerak. Ingliz tilini o'rganib, ular taklif qilayotgan kitobdan ko'ra arab tilini o'rganib bu kitoblarni o'qish kerak. Imom G'azoliyni, Abu Hamid al-G'azoliyni Tahafutul Falasifa degan kitoblari bor. Falsafaning cho'kishi, falsafaning ahmoqliklari ya'ni. U joyda asl sof falsafani asoslarini o'rgatgan. Shu ilmni o'qisangiz, bitta kitob. Ingliz tilida tarjimasi bor ekan, lekin arab tilidagini o'qish kerak. Buni o'qisangiz, ancha kuchga ega bo'lasiz. Bularga qarshi immunitet hosil qila olasiz. Sarvarbek Karimjonov degan birodarimiz, domla sizga hujum qildimi bular debdilar. Menga hujum qilmaydi. Dinimiz haqida turli xil o'zlarining buzuq falsafalarini gapirishyapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam avtoritet emas ekan. Ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning keltirgan naqli vahiy ilohiy tushunchalarini ham tanqid asosida ko'rib chiqishimiz kerak ekan. Bunga dalil deb Buxoriyni hadis to'plamini misol qilyapti Xurshid. Buqaga xorozni taqqosni to'g'ri taqqoslash. Alisher Saydi. O'qiyapman. Doppiday osh deyaptilar. Doppiday osh qilamiz. Tomoshabinlarni ham taklif qilamiz. Hech qachon qochmaymiz. Ilmiy suhbatdan hech qachon qochmaymiz. Sansirab gapirmaymiz. Sizlab gapiramiz. Xohlasalar umuman Qur'ondan, hadisdan dalil keltirmay gaplashamiz. O'zlarining mantiqlari bo'yicha gaplashamiz. Aytayotgan gaplari, axloq, moral tushunchalar to'g'risida gaplashamiz. Kitob o'qishlik bilan qaysi kitoblarning foydaliroq ekanligi to'g'risida mantiqiy mezon bilan gaplashamiz. Tayyormilar? Biz tayyormiz. Abdulqodir al-Azhari degan birodarimiz aytayaptilar, Abror aka, shunaqa laqab bilan yuradigan ismi boshqa shaxslar haqida bir dastur qilsangiz bo'lar ekan. Facebookda ko'paygan bo'lar, odamlar tanib olsa yaxshi. Menimcha bu diniy omonat debdilar. Bu umumiy ma'noda din bizga diniy asoslarimiz asosida ham bular joiz emas. Ya'ni troll profillar bilan turli xil ishlarni qilish joiz emas. Lekin bugun ijtimoiy aloqalarda, siyosat darajasida troll shtatlar ochiladi. Trollarga pul to'lanadi. O'sha trollar orqali odamlarning ijtimoiy ongini bilib, o'sha asosda yo'naltiradi. Saylovlarda juda katta ish beradi bular. O'zi Zuckerbergni o'zi tanib turibdi. Kechirim so'rayapti trollar haqidagi informatsiyalarga ko'z yumgani. Saylovlarga ta'sir o'tkazish uchun qilganligi to'g'risi aytib turibdi. Shu bugungi kunda hozir 3 kun 4 kundan beri menga hujum qilayotgan trollar jamoasi bir tomondan yo'naltirilyapti. Nima asosda ishlashyapti? Bular musulmonlar emas, aniq yolg'on gapirishyapti, tuhmat qilishyapti va saviyalari o'ta pastligi uchun men
haqimda tasavvur qilib bo'lmaydigan gaplarni tarqatishyapti. Men aroq zavodida ishlaydigan odamdan qarz olishim bu buqa tug'di degani bu. Buqa tug'maydi. Men aroq zavodida ishlagan odamdan qarz olmayman. Shunga o'xshagan narsa, buni tarqatishyapti. Nomlargacha aytishyapti, xuddi ishonchli chiqsin uchun. Orqasidan keyin haqorat qilishyapti boshqa. Nima uchun? Trollarning bir qancha rejalari bor, maqsadli yo'naltiriladi. Birinchidan asab sistemasiga ta'sir o'tkazish, ikkinchidan vaqtni o'shanga chalg'itish, uchinchidan bu orqali ijtimoiy ongni bilish. Kim nima fikrda? O'shaning uchun trollar ishlaydi. Bularni troll o'zining rasmi yo'q, nomi yo'qmi? Darrov bilish kerak, uning gaplari olinmaydi, ya'ni. Dilshod Komilov degan birodarimiz, domla nimaga o'zbek millatining ichida dinsiz xudoslar ko'payib ketyapti, sabab nima ekan deyaptilar? Yo'q, unaqa emas. Din haqiga dinda intilish, din to'g'risidagi tushunchalar ko'payib boryapti. Dinsizlar borgan sari torayib boryapti. Bu ijtimoiy axborot xuruji bu. Ko'payib ketyapmiz, biz ko'payyapmiz. Vaholanki troll profillarni ko'paytirishyapti. Dahriylar ichida yurgan aktiv odamlardan 5-6 tasining musulmon bo'lganligiga shaxsan guvohmiz. Shaxsan bitta ikkitasi da'vatimiz bilan musulmon bo'lganligiga o'zimiz guvohmiz. Lekin bizning ichimizda musulmonlar orasida yurib dahriylarning ichiga kirib ketgan odam yo'q. O'zi asli tushunchasi dahriy bo'lib musulmonman, musulmonman deb yurganlar istisno ular. Ular boshida musulmon bo'lmagan, ya'ni ilm asosi yo'q, fundamenti yo'q. Shuning uchun tushkunlikka tushmang, dahriylar ko'payib ketayotgani yo'q. Borlari bor, ulardan kamayapti, musulmon bo'layotganlari ko'p. Hayotillo Qodirov degan birodarimiz, qoraka sizga nima zarar, bular bilan adibadi qilib o'tirish, ularni xudo o'zi jazosini bersin debdilar. Bizni shaxsiyatimizga hech qanaqa aloqasi yo'q. Dinimiz haqida turli xil asossiz gaplarni gapirib, yoshlarning miyasini zaharlashga urinayotganlari uchun ularning zaharini aytib qo'yish omonatimiz. O'qidik, o'rgandik, ko'rdik, bularning botil tushunchalari jamiyat ichiga tarqasa, yana shu bizning o'zbek jamiyatiga bugungi kunda erkak bilan erkakning jinsiy nikohiga ruxsatni ijtimoiy ong sifatida ham xalqimiz qabul qilmaydi. Oddiy bitta qor qizni kiyimini kiyib olganligi uchun bir balani urib tashlashdi. Noto'g'ri, urib tashlash uni noto'g'ri tushuntirish kerak. Bu narsalar noto'g'riligini. Lekin mana bu falsafalar bilan axloq normalarini o'zi kollektivizatsiya bo'ladi. Ya'ni jamiyat o'zi hal qilish kerak. Nima bo'lsa ham man qiladigan strukturalarni yo'qotib. Lekin gapining davomida agar bu Xurshid aytayotgan strukturalarga xob desak, mayli deydigan bo'lsak, ertaga bular o'sha hamjinslik, eshjinsallikka nima qilasan deydi. Shaxsiy ishi uni deydi. Nima qilasan aralashib deydi. Xuddi Yevropadagi tushunchalarga o'xshab. Biz uni qonunan jinoyat deb e'tibor qilishimiz kerak, chunki bu moral tushunchalar, shaxsiy tushunchalar emas. Axloqiy tushunchalar ilohiy naql orqali yetib kelgan bizga. Buning zararlari ko'z oldimizda ochiq oydin. O'shaning uchun ularga qarshi gapiryapmiz. Begali Maqsud deb aytibdilar, Sardor Xurshidlarni mashhur qilib tashladingiz debdilar. Mayli, menga rahmat aytishar. Meni e'tirozim yo'q. Mantiqiy tushunchalar bilan, ilmiy asoslar bilan bir kitoblarni o'tirib ochib, haqiqiy ustida ishlab gaplashishga gap yo'q. Lekin nimaga o'tirib bular dinni gapiryapti? Nima uchun? Mani qaytarib aytaman. Mantiqni o'qimagansan deb Xurshid mantiqqa aralashgan odamlarni ustidan qotadi. O'qimagansan mantiqni, bunga aralashma deydi. Xo'p, sen ham dinni o'qimagansan, aralashma dinga.
dinga aralashmagin. Chunki bu dinga e'tiqod qiladigan 95% o'zbek fuqarosi bor. O'zbek tilida gapiryapsan, dinni gapiryapsan. Aralashmasan ham, aralashmasang biz indamaymiz. Yo, indayapmizmi? Savollarga javob beryapman, faqat ko'ringaniga. Kamoliddin Hajjayev, tomoshabinlarni chaqirsangiz, 1 kilo osh yetmasa kerak-ku, kattaroq to'yxonada bo'ladi unda, debdilar. Inshaalloh o'sha kunlarga ham yetkazsin. Muhammad Raqi Rafiq Muxtarov degan birodarimiz. Domla, ular nimaga bitta sizga yapishib olishyapti? O'zi Mubashir domla bilan Abu Muslimlar bilan bular olishmaydi-yu, a domla deyaptilar. Bular menga ham yopishib olganlari yo'q. Menga yopishib obro' topishmadi. Bular dinimizga hujum qilishyapti. Dinni ustidan kulishyapti. Dinning asl strukturasini buzib ko'rsatishyapti. O'zlari bilmagan mavzuga aralashyapti. Shuning uchun men chiqib gapiryapman. Mubashir domlamiz ham bularning bu gaplariga qarshi gapiradi, gapiryapti, gapirgan. Bundan keyin ham gapiradi, to'xtab o'tirmaydi. Abu Muslim ham shu. Abu Muslimda misol uchun ular bilan sahifalarida juda katta anaqa qiladi. Bahslashadi. Qilishyapti. Abu Muslimni ham ustidan qotishadi bular. Muhammad Rafiq Muxtarov informatsiyani kengroq oling. Kitobning nomini aytdik. Imom G'azoliyning Tahafutul Falasifa degan kitoblari bor. Tahafutul Falasifa. Keyin u kitobga yana Tahafutul Tahafuta degan yana raddiya ham yozilgan. Ibn Taymiyaning shogirdlari yozishgan. Falsafa, mantiq bu qidam haqidagi gaplar, bekorchi behuda gaplardan chiqib, mantiqni asosiy manfaat beradigan, jamiyatga ijtimoiy aloqalarga foydasi bor mantiq bilan yurishimiz kerak degan urg'uni berganlar shu kitob. Shuhrat Odilov aytayaptilar, Abror aka, hamma zarbalarni o'zingizga olyapsiz. Kun davomida bu ishlar ruhiyatingizga ta'sir qilmaydimi, debdilar. Men shaxsiy menga bo'lgan gaplarni o'tkazib borishga harakat qilaman. Albatta, ruhiyatimizga ta'sir qiladigan gaplar ko'proq dinimizga bo'lgan haqoratlar, dinimizni ustidan kulishlari bizga ta'sir qiladi. To'g'ri. Lekin inshaalloh Alloh taolodan kuch quvvat so'rab turibmiz. Umr omonat, qachon dunyodan ketishimiz aniq emas. Inshaalloh omonat ma'nosida aytayotgan gaplarimizni 100% haqmiz demaymiz, xatolarimiz bor, ko'p xatolarimiz. Lekin dinimizga qarshi aytilayotgan oddiy sodda mavzularda ham xatolarni ko'rib turib indamay ketishlikni eb ko'rmaymiz o'zimizga, gapiryapmiz shuning uchun. Muhammad Rasul aytayaptilar, bugun nishonda kim bilmayapman, deyaptilar. Neo jadidchilar bilan dahriy tushunchadagi odamlarni suhbatini eshitib qoldim, kirib qoldim, ya'ni men ro'paramdan chiqqan uchun va ularga savol berdim. Savollarimni
juda saviya ma'nosida, ya'ni ularning madaniy qabul qilsa bo'ladigan ma'noda savol berdim. Savolni yarmini kesib tashab Sardor ustimdan kulishga harakat qilyapti. Ya'ni mana mana shunaqada bular degandan keyin orqasidan men deb menga ishora qilib ustimdan kulyapti, ya'ni mayli u ustimizdan kulaversin, unga e'tiborimiz yo'q, lekin dinga aralashib, din undoq, din bundoq, golmun aytgan, kantramori, shantramori aytgan qilib tilini aylantirib o'zini alloma ko'rsatyapti. Muhammad sallallohu alayhi va sallam turganda biz kantramoriga tupuramiz, ya'ni. Sardor, shuni yaxshi bilib oling siz. Kantramori, shantramorilaringiz kerak emas bizga. Chunki qanday qilib yashashlik, qanday qilib taraqqiyotga erishishlikni eng tugal va mukammal yo'lini Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ko'rsatganlar bizga. Aldamang odamlarni. Zigmund Freudni gapirasiz? Yevropani galiboylashishining mantiqiy asosida Zigmund Freud yotadi. Butun jamiyatni jinsiy mayil boshqaradi degan o'sha. Hamma jinsiy mayillarga yo'l qo'yish kerak degan. Zigmund Freudni gapirasiz bizga? Davron Tojaliyev birodarimiz kim nima kitob o'qiyapti? Degan. Kim nima kitob o'qiyapti degan so'rovnoma o'tkazsa deyapti. Faqat badiiy asarlarni o'qiyapti. Eng yuksak ko'rganim Fromni gapini ko'rdim. Fromni kitobini ko'rdim deyapti. Voy! Kim u From? Eng yuksakmish. Kim u From? Betahorat, yuvuqsiz odamlarni nima qilamiz biz o'qib? Fromdan mingtasidan bizga Abdulla Qodiriy yaxshi. Garchi u adabiyot haqida gapirgan bo'lsa ham. Frommush. Kindini o'qing, Kindini o'qing. Tarjima qiling, shunga harakat qilaylik. Yana qaytarib aytaman, Imom G'azoliyni o'qiylik. Suyutini o'qiylik. Falsafiy raddiyalar ma'nosida falsafaning eng tubiga yetaman desangiz, Daru ta'arudul aql va naql kitobini musannifi Abul Abbos Harroniyni o'qing, Ibn Taymiyani. Mantiq borasida, qo'lingizga qurol ko'tarish borasida emas. Mantiq borasida aql bilan naqlning o'zaro ziddiyati yo'qligini isbotlagan. Mantiq borasida buni o'qiylik. Frommush. Yakka-mekkaga chiqa olmaydi deyaptilar. O'sha dahriy tushunchadagi odamlarning yakka-mekkasi kerak emas. 10 ta bo'ladimi, 15 tami, 20 ta bo'ladimi, hammasi bilan o'tirib gaplashaveramiz. Hammasi bilan faqat madaniy o'rtada g'alag'ovur qilishmasa bo'ldi. Hammasi kelsin, hamma sohasini olib kelsin. Ideologik, g'oyaviy ma'noda gaplashamiz. Dahriylik cho'kindi. Axlat tushunchalar ekanligini isbotlaymiz. O'zlar ular aytayotgan mantiq asosida isbotlaymiz. Muslim Habibullayev birodarimiz aytibdilar, domla qo'ying yuragingiz sig'man kasal bo'lib qolasiz debdilar. Biz o'zi kasalmiz shunga. Bizi kasalimiz shu. Ko'pchilik eshitgan, eshitmaganlarga yangilik bo'lsin, ya'ni eshitganlarga takror. Mubashshir domla aytadilar, men bir post qo'ysam deydilar, kommentlarga darrov haqoratlar, shunaqangi hujum, har xil gaplar yozilsa, biroz men chekinaman. Anaqa qilolmay qolaman. O'shaning uchun komment bo'lmasa deb ba'zi gaplarni yozaman, deydilar. Men aytdim, meni kommentlarimga kimdir shunaqangi hujum qilsa, menga ilhom keladi, ya'ni. Meni kasalim shu, ya'ni. Qani yozsin, menga yozgan odam, ya'ni bo'sh qaytmaydi. Noto'g'ri gap bo'lsa, noto'g'risini isbotlab gapiramiz. Kamoldin yo'ldosh yozyapti meni sahifamga haqorat qilib. Falonchi deb, ya'ni haqorat falonchi endi xunuk gap. Falonchi deb yozyapti.
Tagi yozdim, tanishganimdan xursandman, Abror Muxtor Ali deb. Shunaqa ilhom keladi, ya'ni bunaqalariga nisbatan shunaqa ilhomim keladi. Shu kizimga qo'yib qo'ydim. O'zini nomida, ya'ni o'zini nomini aytib bizni nomlayapti. Xullas, mayli, bu endi biroz espiri bo'lsin. Muhammad Rafiq Muxtarov aytayaptilar, Qur'on hadisdan masala qilib bersangiz debdilar. Qur'on hadisdan masala qilyapmiz. Alhamdulillah, imkon bo'lgan darajada qachon bu suhbat qilyapmiz. Hozir mavzu shu. Bu mavzudan chekinmaslik uchun shu mavzuni o'zida to'xtayapmiz. Xo'p, savollar tugabdi. Biz ham endi boradigan joyimiz bor. Boramiz. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni ilm maydonida, axloq maydonida, iymon quvvatida peshqadam bo'lishligimizda o'zi yordamchi bo'lsin. Dinimizga har xil tosh otayotgan odamlarga qarshi barchamizni bir mustahkam jamoa bo'lib shakllanishimizga o'zi Xudo taolo yordamchi bo'lsin. Kitob o'qib saviyamizni yuksaltirib, har sohada musulmonlarning peshvo ekanligini ko'rsatishlikda Alloh subhanahu taolo barchalarimizga o'zi yordam bersin, quvvat bersin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.